Yana bitta chelak kelay. Biz jonlikka o'tib, o'zimizga uy qurib, narsalar topamiz Joni bilan. Videoni kuzatib boring, qiziq-qiziq narsalar chiqadi. Jigarlar, biz qaror qildik, o'rmonga borib, o'zimiz narsalar yig'ib, uy quramiz. Videoni tomosha qilinglar. O'tkazib yubormanglar. Jigarlar, biz tepaga chiqib oldik. Bari dabba bor. Hasan. Yo'q, qayerdasan? Chiqolmasam topolmayapman. Joni mana bilan sarguzasht qilyapmiz. Ular uchinchi qismigacha bo'ladi. Uchta qismni kuchinglar. Birinchi qismini yakunlaymiz. Ikkinchi qismida uyni uchini to'liq yasaganimizni ko'rsataman. Uchinchi qismida polniy nima qilgan biz, nima o'ldirdik, o'shalarni ko'rsatamiz.